Akalar, mana Sany pnevmokatogimiz. Xudo xohlasa Cummins motorlari bilan yangi выпускада. Sany avtoukladchiklarimiz. Bular ham yangi выпускада. 5 metr. Ochilganda 5 metr. Дополнительный qo'shilganda 6 metr bo'ladi. Mana elektropaket bular. Катушка электронный hammasi. Гусеница larimiz, rezinkalari oldingidan, eski выпуска dan juda baquvvat. Shnekka boradigan nimalarimiz ham juda kuchli. Hozir men sizlarga shneklarini taqdim etib beraman, nimani ko'rsatib beraman. Shneklarimiz bu yerda turadi, o'zi yechiladigan funksiyali, ular zip yashiklarida bo'ladi, mana.